Assalomu alaykum, hurmatli bizi obunachi, kuzatuvchi akalar. Shunaqangi holatlar bo'ladi. Yalovkasini olib kelib bizga ko'rsatayotgan vaqtda, yalovkangiz 1.5 ekan desa, "Yo, mening mashinam 1.6" deb ko'pchilik hali hayratlanadi deydimi? Shunaqa holat kuzatiladi. Mashina 1.6, lekin yalovkasi 1.5ligini mashina egasi sezmaydi ko'proq. Shu holatni bilish uchun nima qilasizlar? Mana akalar, zo'r yo'li. Mana kapot shunday ochganinglarda mana shu narsa ko'rinadi, mana. Shu holat ko'rinadi. Shunday yonmoshiga o'tib turib, antifriz bachoy tarafdan qaraysizlar mana. Mana shu joyiga qarasizlar mana svarkalar mana bitta mana ketyapti. Hammasida svarkalari bor. Shu holat mana. Mashina o'zi 1.6 bu mashinamiz, lekin galovkasi 1.5 qo'yilyapti. Shuni mashina sotib olmoqchi bo'lgan aka-ukalarimiz bo'lsa, shunday kapotni ochsanglar mana shu holat ko'rinadi ko'zingizlarga. Shunday shu tarafiga o'tib turib mana qarasanglar mana shu joyda svarkalari bo'ladi. Shu 1.5 galovka 1.6 ga qo'yilgan bo'ladi. Bozordan mashina sotib olmoqchi bo'lsangiz, 1.6 sotib olmoqchi bo'lsangiz, bitta kapotni ochib turib, mana shu joyiga bitta qarab qo'yasiz mana. Mana shu joyda svarkasi bo'lsa, svarkasi bo'lsa, siz olayotgan 1.6 mashinangizni galovkasi 1.5 bo'ladi. Video yoqqan bo'lsa, bitta like'ni bosib yuborasiz.